Assalomu alaykum, qadrdonlar. Qo'y ishqibozlari. 13 dona qirg'izni yaxshi qo'ylardan keldi. Tishlari 4 tish, 6 tish. Tishlari yaxshi, sinovdan o'tdi. Qo'ylarni oldi, qochgan. Sekin hayda. Barobar yemaydi. Qochib qolgan qo'ylar. Qo'chqoriz bo'lsa, bir yana qo'shib sinab qo'yganingiz ma'qul. Chiroyli. Yaxshi qo'ylar, xudo xolasa. Narxi 9 milliondan оптом ga. Kami bor. Kelishamiz. Tanlaganingizga qarab. Hammasini olsangiz, 9 milliondan o'tib beramiz. Tanlab oladigan bo'lsangiz, 9 million ustidagi qo'ylar ham bor. Manzil: Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tuman, Saroy qishlog'i. Telefon nomeri yozib qoldiriladi.